yozda kanikulda aylanishga yoki ishlashga o'zingizning O'zbekiston hududingizda mumkinmi? Biz hali tayyor emasmiz. Bekor bo'lgan eshitganim yo'q edi, lekin bekor bo'lgan juda ham yaxshi bo'pti. Endi ozroq kutsa ham yaxshi bo'larmidi. O'n yillar davomida propiska O'zbekiston fuqarolarini ikki tabaqaga ajratib qo'ygan tizim o'laroq tanqid qilib kelingan edi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan so'ng propiska tizimiga qarshilarning ovozi yanada baland tus ola boshladi. Biroq ayni vaqtda propiska tizimining saqlanib qolinishi tarafdorlari ham talay kuzatilgan. Nihoyat 2 mart kuni prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston fuqarolariga Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy propiskasiz ko'chmas mulk sotib olishga ruxsat beruvchi farmonga imzo chekkan. Xo'sh, o'zbekistonliklar ushbu yangilikni qanday qabul qilmoqda? Umuman olganda, odamlar propiskaning bekor qilinayotgani to'g'risidagi xabarni eshitdimi? Propiska haqida hali bekor bo'lgan eshitganim yo'q edi, lekin bekor bo'lgan juda ham yaxshi bo'pti. Bu degani Toshkent shahrida har bitta viloyatimizdan kelib, mana yaxshi kadrlarimiz bor, Toshkentda joylasha olmay yurgan, shaharda o'z o'rnini egallash uchun harakat qilib yurgan yoshlarimiz juda ham ko'p edi. Yaxshi kadrlarimiz bor edi. Endi to'g'ri, ular viloyatda ham kimlarda ishlash kerak. Lekin baribir shaharga, shaharda ishlab yurganlar, mana shu joyda viloyatdan ham shaharda ishlab, kvartirada qiynalib yurganlarga juda ham yaxshi bo'lib propiska qilib bergani. Propiska bilmadim endi ochilganligini, balki ochilgandir, lekin hali eshitganim yo'q. Biz hali tayyor emasmiz. Odamlar nazarda tutyapman. Nima deb o'ylaysiz, propiskani bekor qilingani ijtimoiy vaziyatni qanaqa o'zgartirishi mumkin, qanaqa ta'sir qilishi mumkin? Men oldin nima narsa aytolmayman, lekin har qalda bu o'ylanib qilingan ish, tasodif emas. Tasodif emas. 2020 yil 1 apreldan boshlab o'sha propiska masalasi o'sha Toshkentda joriy etilishi to'xtatildi, to'xtatiladi. Uy-joy masalasida propiska qabul qilinmaydi. Propiska kerak emas hujjatlarda deyildi. Bu O'zbekistonda demokratik jamiyatga qo'shilishning eng yuqori nuqtasiga chiqdi degani bu. Agar o'shanday mamlakatimiz, yurtboshimiz boshchiligida yuqoridagilar mana shunday qarorni ko'paytsa, mana shunga yaqin qarorlarni ko'paytsa, bizning demokratik jamiyatimiz eng yuqori bosqichga chiqadi va biz yoshlar ham, talabalar ham o'shanday o'shanga qarab, o'sha etapga qarab yuksalamiz. Va bu boshlamasi deb o'ylayman. Propiskani tarafdorlari va propiskaga qarshilar o'rtasida bahs mavjud. Propiskaning tarafdorlarini aytish bo'yicha, agar propiska bekor qilinadigan bo'lsa, Toshkent odamga to'lib ketadi. Bunday fikrlarga qanday qaraysiz? Toshkent odamga to'lib ketadi. Endi bu fikrlarda jon bormi umuman olganda? Yo'q, jon bor emas. Hamma ham endi Toshkentga emas, endi o'sha to'lib ketsa shoqich to'lib ketardi. To'lib ketsa-da, yo'q, propiskalik uchun emas. Masalan, hozir hech kimga qarshilik emas, ishlayman Toshkentda, ishlayman. Ish faoliyatini olib boraman desa, hech kimga masalan to'liq 100% nima deydi, propiska talab qilingani yo'q. Demak, o'sha Toshkent shahar, o'sha xodim yo kadr kerakmi? Demak, ish borlayapti. Faqat shu yashash uchun. Endi yashash uchun hamma qiziqib kelavermaydi poytaxtga o'xshab. O'ylab qilingan narsalar bular hammasi. Men bitta narsani hech prezident oldiga yeta olmayapman men, lekin bitta narsa aytib qo'ymoqchiman. Prezidentimizga million marta rahmat. Shunaqa temperamentli, qani hozir oldinda bo'lsa mahkam quchoqlab o'pib olardim. Uzoq yillar davomida propiska tizimi O'zbekiston fuqarolarini ikki tabaqaga ajratib keluvchi tizim deb ko'rilardi. Demak, bu fikrlarga qo'shilasiz. Bu qarang, biz mustaqil O'zbekiston Respublikasining fuqarosimiz. Pasportimiz shunday narsani beradi. Endi Toshkentga keldik. O'zim Jizzaxdanman. Toshkentga keldik. Endi bizdan dokument so'rasa, siz masalan boshqa bir vodiydansiz yoki vohadansiz, siz keldingiz Toshkentga dokument so'rasa, kimsiz, qayerdansiz, nima qilib yuribsiz? Siz yozda kanikulda aylanishga yoki ishlashga o'zingizning O'zbekiston hududingizda mumkinmi? Bu savolingizning javobi o'sha. Men o'zim o'qituvchiman, 37 yil maktabda ishlaganman. Mana hozir chetda o'qiyotganlar hammasini olib kelyapti. Million marta rahmat. Bu ishlarni boshida turganiga shukr. Tanjoni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Mana endi viloyatli fuqarolar Toshkent shahridan uy sotib olish imkoniga ega bo'ldi. Shu paytgacha propiska fuqarolarning huquqini buzib keluvchi tizim deb tanqid qilinar edi. Bunga qanday qaraysiz? Haqiqatan bu fuqarolarning huquqini buzganmi propiska tizimi? Propiska tizimi yo'q. Buzmagan. Propiska
endi oldin qo'yilgan bo'lishi mumkin-da, hozir bekor qilingan bo'lsa ham, balki qo'yilgandir. Lekin buzmaydi. To'g'ri qabul qilamiz. To'g'ri qabul qilamiz har doim propiskani. Sizningcha to'g'ri qaror bo'ldimi yoki ozroq kutish kerakmi propiskani bekor qilish qilgungacha? Endi ozroq kutsa ham yaxshi bo'larmidi? Nega bunaqa o'ylaysiz? Chunki ko'pchilik propiska o'zingiz bilasiz-ku hozir. Propiskaga o'tsa har holda hammasini ish joyi shotda. Ko'pchilikni. Shu munosabat bilan propiska menimcha to'g'riroq bo'larmidi balkim. Demak, hali beri ochilmasligi kerak edi. Sizning fikringizcha? Mening fikrimcha. Endi qolganlar fikrini yana bilmadim. Shaxsiy hayotingizda propiska sizga birorta to'siq yaratganmi? Yo'q, hech qanaqa to'siq yaratmagan menga, Xudoga shukr. Unaqa to'siqqa uchramaganmiz, Xudoga shukr, yaxshi hammasi. Yaxshi. Davlatimizning siyosatiga men umuman anaqaman, tan beraman. Demak, agar propiska to'siq yaratmagan bo'lsa, bu tizim saqlanib qolinish kerakmi? Unisiga biror narsa deya olmayman endi. Propiskaga hech ham ishim tushmagan o'g'lim meni. Men o'zim shu anaqa, shu propiska shu Toshkentdaman, shu propiskada turaman endi. Ha, ya'ni sizga bilib uchun yaxshi bo'ldi deb o'ylaysiz. Sizga propiskani deyarli ahamiyati bo'lmagan uzoq. Yo'q. Propiska endi viloyatliklar, mana shu chetdan kelayotgan anaqa, oblastnoy xalqlarga yaxshi bo'ldi, odamlarga yaxshi bo'ldi. Mana gapingizning boshida odamlar hali propiska ochilishga tayyor emas degan endi umuman aytdim men gap. Gap masalan propiska masalasi aytayotganim yo'q endi. Endi buni davr taqqozasi bilan zaruriyat nuqtai nazaridan qilinayotgan ishlar. Shuning uchun aytyapmanki, ba'zi birlar uni yaxshi qabul qilish mumkin, ba'zi birlar bunday qabul qilish. Qanday qabul qilyapsiz? Men to'g'ri qabul qilaman. Men o'sha mana prezident o'sha birinchi o'sha dakladidan boshlab endi men Karim haqida ham kitob yozganman.